Assalomu alaykum Master Pirilo obunachilar, sizlar bilan turib, sizlar Master Pirilo 04 kanalini kuzatib bormoqdasizlar aziz aka-ukalar. Va nihoyat o'zim firmamizga ham olib keldik. Qabadyon Dmitrov degan qishloqqa ustanovka qildik. Albatta zakazga ma'qul keladigan umiddamiz. Kimgaki mana shunday temirga bog'liq ish bo'lsa, sizlar to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Ekranda pastdan nomerga murojaat qilasiz. Tolka WhatsApp tamomiy Tojikiston kelishilgan holda dastavka ustanovkamiz bor. Temirga bog'liq ish bo'lsa, sizlar to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Kachilik, karavot, uylarda oldigan naves, darvoza ishda boshi bor, oxiri yo'q. Albatta hozir orqa fonda o'zim ko'rsatishga harakat qilaman. Uzun firmamiz 17 ga 630 bo'ldi razmeri. Xohlagan variantda, xohlagan dizaynda tayyorlash iloji imkoni bor aziz aka-ukalar. Mana shunday dizaynda bo'ldi uzun firmamiz. Mana shunday, albatta bu korotkий kadr bo'ladi. YouTube'ga ham ancha bo'ldi video qo'ymadik. Mana shunday dizaynda bo'lib chiqdi aziz aka-ukalar. Kimgaki mana shunday temirga bog'liq ishlar bo'lsa, biz usto universal. Temirga bog'liq ish bo'lsa, sizlar to'g'ri manzilga tushdilaringiz. Mana mol ferma kerakmi, uylarda oldigan navesmi, kazirokmi, krishami, katta ishlar farqi yo'q. Angarmi, skladmi? Albatta mana shunday dizaynda bo'lib chiqdi aziz aka-ukalar. Mana nima deb qolamiz? Bizda adresni so'rayotgan insonlarga bizda adres aziz aka-ukalar Shahrituzda. Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Hatman mana shu videomizni WhatsApp guruhlariga podelitsiya qilib, like bosib, mana shu YouTube kanalimizga aziz aka-ukalar obuna bo'lib qo'yingizlar. Sizlardan bir poddershka shu obuna, like, tamom. Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Keyingi videoroliklarımizda ko'rishguncha. Drabelka, uje drabelkani vaqti, sezoni boshlandi. Hozir qanday ishlashini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Hamma uje internetda ko'rib drabelkani hit bo'lib ketgan bo'lsa kerak, bu narsani ham chiqarishga harakat qildik. Mana drabelka aziz aka-ukalar. Tak. Kam 160 toklarga ham ishlaydi. Motor alyumin, medli emas. Alyumin kam tokka ishlash uchun aziz aka-ukalar. Mana bosamiz. Ko'rdilaringiz aziz aka-ukalar, makkamizda qanday somonday qilib tutib tashladi. Bu narsani tashlash uchun oxirlarimiz ham bor. Xohlagan namudingizda, xohlagan dizayningizda maydamol, katta mollar uchun har xil dizaynda oxirlarimiz bor. Albatta video davomida ularni ham qo'yib o'tishga harakat qilamiz. Mana bunday oxirga chiqarsangiz, tamom. Maydamolmi, katta molmi mazza qiladi. Buni hozir ochib ko'rsataman. Polni pachka. Mana biron joyga emblema urilmagan, biron joyga nomer urilmagan. Endi xudo xohlasa nomerlarni ham urishga harakat qilamiz. Drabelkami, karavotmi, kachilimi, hammasiga endi polni Master Pirilo 04 nomerlari bilan. Nima deb qolamiz? Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol o'sha ekrandan nomerga murojaat qilasizlar aziz aka-ukalar. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda dastavka ustanovkamiz bor. Darvoza kerakmi, kachilik kerakmi, karavot kerakmi, uylarda oldigan naves kerakmi, mol ferma kerakmi, 60 metrmi, 100 metrmi, kattami, maydami farqi yo'q. Shu temirga bog'liq ish bo'lsa, u bizning kasbimiz. Bizda adresni so'raydigan insonlarga bizda adres aziz aka-ukalar Nohiyay Shahrituz, Inom bozorda, mana qal'ani orqasida mol bozor bor aziz aka-ukalar. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda dastavka ustanovkamiz bor. Nima deb qolamiz? Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha hatman mana shu videoga aziz aka-ukalar bitta like bosib, hatman mana shu YouTube kanalimizga podpisatsiya qilib qo'yingizlar. Mana shu videomizni WhatsApp guruhlariga podpisatsiya qilib qo'yingizlar. Nima deb qolamiz? Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha. Assalomu alaykum Master Pirilo obunachilar, sizlar bilan Abdurov, sizlar Master Pirilo 04 kanalini kuzatib bormoqdasizlar aziz aka-ukalar. Va nihoyat karavotimizni olib keldik, ustanovka qildik. Taxtalarga ahamiyat qilmaymiz, albatta eski karavot taxtalarini olib qo'yib qo'ydik. Mana shunday dizaynda karavotlar, bundan boshqacha dizaynda karavotlar albatta video davomida ko'rib borasizlar.
kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasiz. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda dastlabki ustanovkamiz bor. Nima deb qolamiz unda? Videoni kuzatishda davom etamiz aziz aka-ukalar. Mana aziz aka-ukalar, va nihoyat mana yuklayapmiz. Xudo xohlasa Tojikiston Bapesh, Master Perila Bapesh, laqay aynalar Bapesh mana ketyapti. Ol bor ustanovka qilganimizdan keyin yana bir video obzor qilamiz aziz aka-ukalar. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda temirga bog'liq ish bo'lsa, u bizda kasb emas aziz aka-ukalar. Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol mana shu ekran pastdan nomerga murojaat qilamiz. Tolka WhatsApp. Video boshida aytib o'taman. Bizning adres Shartuzda. Mana bu yerda aziz aka-ukalar, mana bunday dizaynda detskiy kachilamiz bor. Bu yerda esa arkamız tayyor bo'lyapti, naves. Mana bunday dizaynda karavotimiz tayyor bo'lish jarayoni aziz aka-ukalar. Bu yerda esa bunday dizaynda tayyor bo'lyapti. Mana profillari polni 8 ga 8 karavotni o'zi profildan tayyor bo'lgan. Bu yerda alohida uголок urganmiz. Alohida bu yerga uголок urganmiz taxtani o'tirg'izib qo'yish uchun. Mana bunda o'rtalariga profillar berilgan, 4 ga 4 1.8 profil berilgan. Mana bu yerda polni xot hammasi talabga 100% javob beradigan mahsulotdan tayyor bo'lyapti aziz aka-ukalar. Mana bu yerda pashshaxonani ildirib qo'yadigan joylari. Mana aziz aka-ukalar, va nihoyat navbatdagi karavotimizni ham olib keldik, ustanovka qildik. Albatta zakazchiga ma'qul keladi degan umiddamiz. Tamomiy Tojikiston xuddi mana shu shaklda, xohlasangiz boshqacha shaklda, biz va siz ko'rmagan dizaynda zakaz qilishingiz mumkin. Tamomiy Tojikiston kelishilgan holda yetkazib beramiz. Darvoza, kachili, shu temirga bog'liq ish bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasizlar. Baquvvat profildan tayyor bo'lgan taxtalarimiz lak bo'lgan usti. 3ta bu taxtalar hammasi mana taxtalar plotno urilgan, polni laklangan, mana blisk qilib turibdi aziz aka-ukalar. Nima deb qolamiz? Kimgaki mana shunday dizaynda, boshqacha dizaynda, biz va siz ko'rmagan dizaynda karavotlar kerak bo'lsa, shu ekrandan nomerga murojaat qilasiz. Mana xuddi ko'rib turganingizdek aziz aka-ukalar, ukasini uyiga ham bundan bir oy oldin karavotimizni olib kelib ustanovka qilgandik. Albatta bu yerda oddiy variantda kachilamiz bor. Bu mana shunday uchasiz. Bu yon boshda detskiy kachilamiz bor edi, uyda egasi olib qo'ygan ekan. Endi u tarafdagi kachilarimizni ko'rsatishga harakat qilamiz aziz aka-ukalar. Xuddi mana aziz aka-ukalar ko'rib turganingizdek udobstvo. Ayollar uchun eng qulayi bu. Mana olib borib xohlagan joyingizga qo'yishingiz mumkin. Iloji imkoni bor buni aziz aka-ukalar. Mana hammasini balonlarida tormozlari bor. Tormozni bosasiz, joyiga qotadi. Mana bu yerda aziz aka-ukalar 6 metrlik kachilamiz. Bu podvesnoy. Buni отдельно qilib ekranda rasmini ko'ryapsizlar. Отдельно qilib tayyorlasa ham bo'ladi. Bu yerda oyoq bilan uchadigan kachilar. Mana oyoqqa mashq yosh keksalarga asnonoy. Mana shunday o'tirasiz, bemalol uchaverasiz aziz aka-ukalar. Buni ta'riflashga til ojiz deydi. Buni hammasini o'zingiz ko'rib guvohi bo'lyapsizlar. Birinchi marta emas, bir necha marta. Albatta ko'rganlaringizda bu yerda turnik, bruz, detskiy tagdallik. Nima deb qolamiz? Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik. Bizni kuzatishda davom eting. Tamomiy Tojikiston, yana bir bor aytaman, kelishilgan holda dastlabki ustanovkamiz bor. Mana aziz aka-ukalar, derazaga reshotka, eshikning ustiga kazirok reshotkalarimizni ustanovka qilish jarayoni. Assalomu alaykum Master Perila obunachilar. Sizlar bilan Abdural, sizlar Master Perila 04 kanalini kuzatib bormoqdasizlar aziz aka-ukalar. Va nihoyat yakunladik ishimizni, tugatdik. Qabadyonda derazaga panjara qo'ydik va eshikning ustiga kazirok, uyda oldiga reshotkamizni ustanovka qildik. Mana shunday dizaynda bo'lib chiqdi aziz aka-ukalar reshotkamiz. Mana shular pol, mana shunday mustahkam bo'lib baquvvat bo'lib chiqdi. Ustiga kazirok qildik. Oy shaklda mana uyg'unlarga bit berdik. Kimgaki mana shunday dizaynlarda kazirok kerak bo'lsa, ekran pastda albatta nomer turibdi. Telefon qilsangiz javob berishga iloj imkoniyat bo'lmay qolishi mumkin. WhatsAppda purra ma'lumot qoldirasiz. Qayerdan sizga nimaiki kerak bo'lsa, bemalol SMS qoldirsangiz 24 soat ichida SMSga purra javob berishga harakat qilamiz. Bizda adresni so'rayotgan insonlarga, bizda adres aziz aka-ukalar Shahri Tuzda, Tamomiy Tojikiston dastavka ustanovkamiz bor, kelishilgan holda.
Derazaniki mana shunday o'y shaklda bo'lib chiqdi aziz aka ukalar. Mana shunday dizaynda bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastda albatta nomer turibdi. Bu yerda bu tarafda kazirogimiz bor aziz aka ukalar. Kazirog mana shunday dizaynda bo'ldi. Albatta ekranda rasmlarni yoki videolarni ko'rib boryapsizlar. Mana shunday dizaynda bo'ldi. Kimgaki mana shunday dizaynlarda, boshqacha dizaynda, siz va biz ko'rmagan dizaynda reshotka, naves, kazirog, xullas kalon temirga bog'liq ishlar bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga nima deb qolamiz? Dalshi shu videoni kuzatishda davom etamiz aziz aka ukalar. Ba'zi bir insonlar bizni oldindan kuzatadi. Kuzatib kelayotganlaringiz uchun kattadan katta rahmat Abdushi. Like bosib, mana shu kanalni qo'llab-quvvatlab kelyapsizlar. Ba'zi bir insonlar yangi bo'lishi mumkin kanalimizda aziz aka ukalar. Biz usto, ya'ni nima usto? Temir usto. Temirdan nima so'zlaymiz? Kachili, karavot, xos bir boshdan ishlarimizni qo'ldan kelgancha imkoniyat boricha ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizni adres Shahrituz, Tojikiston, Shahrituz, Beshkent, Xabadiyon kim eshitgan bo'lsa, Nohiya Shahrituzda Inom bozorda bizni tochkamiz. Mana bu yerda qala bor aziz aka ukalar. Mana bu yerda qala bor. Qalani orqasida mol bozor bor aziz aka ukalar. Mana bu yerda har xil dizaynda kachillarimiz tayyor bo'lgan aziz aka ukalar. Hammasi baquvvat temirdan bo'lgan aziz aka ukalar. Mana shunday dizaynlarda kachillarimiz bor aziz aka ukalar. Kimgaki mana shunday dizaynlarda kachilami, karavotmi, boshqa narsami kerak bo'lsa, mana bu yerda mangalimiz tayyor bo'lgan. Mana bu yerga go'shtni manirovat qildingizmi? Mana bu yerga shunday qo'yasiz. Mana bu mangal tagiga lishni отходlari tushib ketadi. Mana bu olinadi aziz aka ukalar, mana ichi. Mana aziz aka ukalar chuqur talabga javob beradi. Mana shunday mangalimiz bo'lgan. Bu ham syomnik. Uni o'zi ham отдельно chiqadi. Albatta talabga javob beradi. Mana tagiga biror narsa qo'yib qo'ysalaringiz bo'ladi. Bu esingida nomer 1 degan kachilam, oyoq bilan uchadigan kachila. Holi tamomiy esingida bu kachila chiqmagan endi. Mana bu oyoq bilan uchadigan kachila. Mana ekranga hozir qisqa lavhasini qo'yib o'taman. Razmer 2 ga 6 uzunligi. Ovoz chiqarmaydi. Samый главный, bu yerda защита plankasi bor. Bu yer turnik, ham детский, ham взрослый bo'ladi. Bu подвесной kachila bu. Dizaynni ko'rdim. Tamom esingida holi bunday kachila shaxsan men o'zim oyoq bilan uchadigan kachila tamom esingida ko'rganim yo'q. Nima uchun tamom esingida nomer 1 dedim? Sababi mana shu. Sababi shu, mana shu tamom esingida oyoq bilan uchadigan kachila yo'q holi. Mana bu yerga suv idishlarni qo'ydik. Bu yerga telefon qo'yiladi. Bemalol spokойно o'tirib telefonni qo'ysangiz bo'ladi. Mana bunday. Xohlasangiz vertikalni, xohlasangiz gorizont. Hamma dizayn o'ylangan, buni ancha mehnat qilindi. Bu yerda eski bitta zakaz olgandik. Bu holi pauza bo'lib turibdi. Chunki vaqt bo'lmayapti. Ko'rdilaringiz, xuddi mana shunga o'xshash dizaynda kachilamiz tayyor bo'lyapti. Mana bu yerda albatta detskilari bo'ladi. U tarafida ham detski bo'ladi. Turnik bruslarigacha tayyorlab berishga harakat qilamiz. Tez kunlarda Xudo xohlasa juda katta Master Pirilo 04 kanalda juda katta yangilik bo'ladi aziz aka ukalar. Mana bu yerda aziz aka ukalar shaurmaxonamiz tayyor bo'lyapti. Zamonaviy stilda mana bunday oldilari chiqqan. Mana shunday shaurmaxona. Bu yer polni stiklo bo'ladi. Talabga javob beradi. Hammasini tayyorlaganmiz. Qoidaviy qo'ldan kelgancha. Mana bu yerga polni treza eshiklarimizni polni uстановка qilamiz. Albatta tayyor bo'lgan jarayonni ham ko'rasizlar. Mana shunday shaurmaxona kerakmi? Mana albatta hozir dushni videosini qo'yamiz. Va nihoyatda letniy va zimniy dush tayyorladik. Kimgaki mana shunday dush kerak bo'lsa, hozir hammasini ko'rsatib boramiz. Kimgaki mana shunday dizaynlarda dush kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasiz. Buni o'zgartirish iloji bor. Xohlasangiz katta, xohlasangiz mayda, xohlasangiz boshqacha dizaynda, xohlasangiz ichiga stol-stullari bilan, xohlasangiz televizor qo'yib berishingiz mumkin. Xohlasangiz ko'mir pechka, o'tin pechka yoki elektrichniy tok pechka qo'yishingiz mumkin. Bu eshigi aziz aka ukalar, eshik prostoy eshik emas. Bu alyumin, toza alyumin eshik bo'lgan. Shu yer qulay ko'rindi o'zimizga. Mana bu oynasi, suv qoidaviy ishlaydi. Issiq suv, sovuq suv. Mana Thermex bor. Turkmanistonda Thermex'i talabga javob beradi, 50 litrlik. Tak, suvlari qoidaviy bor. Mana bu yerda bochka bor aziz aka ukalar. Mana bu yerda shlanga urasiz aziz aka ukalar, suv to'ladi, polni to'ladi, tepadan suv chiqib ketadi. To'lganini bilasiz. Kimgaki magazin kerak,
kimgaki dush kerak, kimgaki shaurmaxona kerak. Pinaplex tagiga urilgan polni yana endi pollarni qotiryapti. Mana va nihoyat pol bo'ldi. İçine abrishodkalari bo'ldi, pol nihot, mana utilitillar bo'ldi. Profillarni svarka qildik. Mana bu yerlarga 12 lik shundan kesib olib svarka qildik. Termex turadi bu yerga. Garantiya bu osilsa ham, odam osilsa ham Termexda o'zini og'iri bo'lsa ham tushib ketmaydi. Meva chevani videosini qo'yib o'taman aziz aka-ukalar. Maydagina do'koncha tayyor qilish kerak dedi. Albatta uni ham bir lavha videosini qo'yib o'taman. Laklarni pol nihot uryapti. Birinchi sort stiklanniy polikarbonat, ichi meva cheva polni ko'rinib turadi. Mana shunday narsalar turadi aziz aka-ukalar. Tepa qismiga aziz aka-ukalar oyna qo'yganmiz. Mana mevalar двойной, тройной ko'rinib turishi uchun mana shunday dizaynda bo'lib chiqdi aziz aka-ukalar. Mana ko'rdilaringiz, bizga farqi yo'q. Bizda ish tanlash degan narsa yo'q. Sizga nimaiki kerak bo'lsa temirdan, shu narsani qo'ldan kelgancha tayyorlashga harakat qilamiz. Mana bu yerda aziz aka-ukalar zamonaviy stilda kachilamiz tayyor bo'lyapti. Gul qo'yadigan polkamiz albatta. Mana yerga bu yerga gullarni qo'yasiz. Mana bu yerga gullarni osib qo'yasiz. Albatta bu hammasi baquvvat temirdan bo'lgan, talabga 100% javob beradi. Aslında bu narsaga ayollarimiz qiziqadi. Sizlarga nimaiki dizaynda, nimaiki kerak bo'lsa, temir bo'lsa bo'ldi. Tamam, bu demak bizda sohamiz. Bizda Allohga behisob shukr, Allohning shu hunarni bizga berganiga shukr. Bizda ish tanlash yo'q. Temirdan sizga nimaiki kerak, siz to'g'ri manzilga tushdingiz. Albatta aziz aka-ukalar, endi sizga qachayet kerakmi? Qachayet ham tayyorlaymiz, pechka kerakmi? Pechka ham tayyorlaymiz. Основной magazinchi akalarimiz ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Mana shu videomizda albatta WhatsApp gruppalarga podelиться qilib qo'yingizlar. Sizlardan dastgiri bizga mana shu. Mana shunday qachayet kerakmi? Magazinchilari kerakmi? 10 ta, 20 ta, 100 ta, 50 ta nechta kerak bo'lsa, mana bular turibasi zakaz qilishingiz mumkin. 1 metrmi, yarim metrmi, 20 mi xohlagan razmeringizda tayyorlash iloji, imkoni bor aziz aka-ukalar. Mana bu yerda albatta yana bir inson shashlichni mangal zakaz qilgan. Mana bu tayyor bo'lyapti, polni qo'yday bo'lyapti. Hammasi baquvvat, temir, talabga 100% javob beradi aziz aka-ukalar. Oxirlarimiz bor, prostoy oxir. Hammasi bu hozir ko'rsatib boraman, to stanokgacha qo'ylar uchun. Prostoy bu sal seriozniy. Pressni shunday tashlaysiz, ikki tomondan mol oladi o'ziga keraklisini. Mana bu yerda krugli oxirimiz bor. Bunga ham xuddi shunday qorani ichiga qo'yasiz. O't, press nimaiki bo'lsa, shunday tashlaysiz, qo'zima qo'yma keraklisini oladi, maqsad ichiga kirib ketib, isrofgarchilik qila olmaydi. Bu yerda mana shunday dizaynda oxirimiz bor aziz aka-ukalar. Pressni shunday tashlaysiz, bu yerdan mol o'ziga keraklisini shunday tortib oladi, maqsad titilmaydi. Oyoqdagi isrofgarchilik qilib tashlamaydi. Bu bir taraflama. Buni devorga tiqib qo'yadigan varianti. Bu ikki taraflama aziz aka-ukalar. Ustiga nimaiki bo'lsa, pressmi, o'tmi, nima bo'lsa, shunday tashlaysiz, ikki tomondan qo'ylar keladi. Mana shunday dizaynlarda bor. Albatta bular hammasi qo'ylar uchun, bu esa katta mollar uchun. Bu yerga somonmi, pressmi, suvmi, nimaiki bo'lsa tashlaysiz, isrofgarchilik maqsad kam bo'ladi. Bu yerda karavotlarimiz bor aziz aka-ukalar. Albatta bu yerda tormozlari bor. Karavot yoqa-bu ketib qolmaydi. Tormozni shunday ko'tarasiz, havluni xohlagan joyiga, soyagami, oftobgami, xohlagan joyingizga chiqarib qo'yish iloji, imkoni bor. Bu yerda aziz aka-ukalar qataklarimiz tayyor bo'lyapti. Bukva G harfda 3 kvadratdan iborat bu. Mana bunday alohida don beradigan joyi bor. Donni shunday tashlaysiz, yopib qo'yasiz, biron narsa teginmaydi. Bu yerda eshiklari bor. Tuxumni olish uchun bu tarafidan tuxumini olasiz. Ichiga kirish shart emas. Temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bilasizlar qayerga murojaat qilishda. Albatta bu yerda seflarimiz tayyor bo'lgan aziz aka-ukalar. Mana bu machit uchun tayyor bo'lgan. Yaqinroq keling. Mana usti teshilgan. Mana bu yerga pul tushadi, polni bu tarafdan oling operator. Mana bu yerga polni pul tushadi, shunday yopasiz. Mana polni qulflanadi, maqsad ochilmaydi. Mana kalitlari bor. Mana zamoklari 100% ishlaydi. Darvozamiz tayyor bo'lyapti. Darvozamiz mana shunday dizaynda. Hozir ekranga rasmini qo'yib o'taman. Rasmini mana ko'rdingiz. Mana shu rasmni bizga zakazchi tashlagan, suratga olib, menga xuddi shu dizaynda, shu fasonda
darvoza kerak deydi. Albatta biz shu dizaynda, shu fasonda mana shunday dizaynda bo'lib chiqyapti. Albatta bular hammasi 100% talabga javob beradi. Bu yerda temirlarimiz hammasi unuka emas aziz aka-ukalar. Bular hammasi baquvvat jestdan tayyor bo'lgan. Polni ustilariga dizaynlarni tuzyapmiz, hammasini qilyapmiz, tayyorlayapmiz. Darvoza sizga temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol bilasizlar, ekrandan nomerga murojaat qilasizlar. Karavot xohlagan razmeringizda bor. 2,5 ga 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6. Sizga nimaiki razmerda karavot kerak bo'lsa, shu sizga kerakli razmerda tayyorlash iloji, imkoni bor. Shartuz Qabadion Beshkent territoriyasiga absolyutno tekin dastavka bepul Roygon dastavka qilib beramiz. Boshqa rayonlarga kelishilgan holda Kalxzobod, Jilikul, Eshbek, Dushanbe, boshqa rayonlarga kelishilgan holda dastavka qilib beramiz. Temirdan nimaiki kerak bo'lsa, yana bir bor aytib o'taman. Sizlar to'g'ri manzilga tushdingiz. Mana shu videomizni oxirigacha kuzatganlaringiz uchun hammalaringizga kattadan katta rahmat. Mana navbatdagi dushimiz tayyor bo'ldi. Hozir polni obzor qilib, tashqi sirt, ichki sirt hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizda adresni so'raydigan insonlarga bizda adres Nohiyay Shahri Tuz, mana ekranda rasm chiqyapti. Biz temir ustamiz, temirdan ya'ni nima so'zlaymiz? Temirdan sizga nimaiki kerak bo'lsa, hammasini qo'ldan kelgancha tayyorlab, yetkazib berishga harakat qilamiz. Darvoza, kachilik, mangal, stol, stul, xullas kalon boshi bor ishimizda oxiri yo'q. Mana bu yerda letniy dush tayyor bo'ldi aziz aka-ukalar. Hozir polni video obzor qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana shunday dushimiz tayyor bo'ldi aziz aka-ukalar. Ustidagi bochkasi 300 litrlik, quyoshga issiq bo'ladi, ichiga kirib yuvinasiz polni. Profillar 5 ga 5 polni baquvvat profildan bo'lgan, talabga javob beradi. Mana ichiga kiradigan bo'lsa, ichki qismi 2 xonadan iborat. Bu yerda razdivalka kirasiz, kiyimni shunday yechasiz, tamom. Bu tagi polni orasini ochib o'rganmiz, suv ozod shunday kirib ketadi tagi. Tagi kolodis qo'ysalaringiz ham bo'ladi yoki boshqa narsa shunday o'zi ketadi. Mana bu yerda krayniklari bor aziz aka-ukalar, hammasi 100% ishlaydi, albatta suv yo'q. Mana shunday kirasiz, lyoqki yuvinasiz, chiqasiz. Atak zimniy variantlari kerak bo'lsa, ekranda pastida yoki videoning davomida qo'yib o'tishga harakat qilaman. Zimniy variantda ham dushlar bor. Mana bu yerda uyimiz tayyor bo'lyapti aziz aka-ukalar. Nima deb qolamiz? Temirdan nimaiki kerak bo'lsa, mana shu ekrandan nomerga murojaat qilasizlar. Hozir men sizlarga juda fason variantda karavot ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu yerda aziz aka-ukalar, mana shunday dizaynda karavotimiz tayyor bo'lyapti. Albatta mana ekranda ko'ryapsizlar rasmini. Xuddi o'zi, xuddi o'sha deydi-ku. Xuddi shu o'ziday bo'lib tayyor bo'lyapti. Bu xuddi Dushanbega ketadi. Shahri Tuzdan Dushanbega zakaz bo'lgan. Albatta dastavka qilayotgan kunimiz video qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerda ikkita do'st, ikkita oshna zakaz bergan. Albatta mana ekranda rasmini ko'ryapsizlar. Xuddi mana shunday dizaynda kachellarimiz tayyor bo'lib, bular ham tez kunda dastavka bo'lib ketadi. Uyingizga bir marta boramiz, razmerda olamiz, kelamiz o'zimiz. 100% mahsulot o'zimizdan talabga javob beradi. Albatta ishxonada tayyorlab, kraskalab, hammasini qoidaviy qilib, olib borib o'zimiz ustanovka qilib beramiz. Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasizlar. Dal shu videoni kuzatishda davom etingizlar. Xatman shu videomizga bee'tibor bo'lmangizlar, bitta like bosib, WhatsApp guruhlarga shuni podelitsiya qilib qo'yingizlar. Sizlardan qo'llab-quvvatlash mana shunday bo'ladi. Nima deb qolamiz? Videoni kuzatishda davom etamiz aziz aka-ukalar. Yur Iskra Shartuz, Iskra degan joy aziz aka-ukalar. Litsenziyamizni olib keldik. Mana bu uyga kiradigan joy. Mashinga mishayt qiladi degan holatda mana shunday litsenziyani zakaz qilgan uyda egasi, surma litsenziya tagida baloni bor, tormozlari bor. Mana shunday dizaynda bo'lib chiqdi aziz aka-ukalar. Mana shunday dizaynda bo'ldi. Kimgaki mana shunday dizaynlarda reshotkalar kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilasizlar. Mana bemalol sabuk chiqasiz, uyga kirasiz, ikkoviga birdan kirasiz, chiqasiz. Mana shunday dizaynda bo'ldi aziz aka-ukalar. Mana kachela va karavotimizni Chapayevga xudo xohlasa dastavka qilyapmiz kundi kechida. Bizda adresni so'rayotgan insonlarga bizda adresimiz Nohiyay Shahri Tuz, Inom bozorda, mana qal'aning orqasida mol bozor bor. Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa,
sizlar to'g'ri manzilga tushdingiz aziz aka ukalar. Ekranda nomerga murojaat qilasizlar. Tolka WhatsApp. Imkon qadar Tolka WhatsAppda murojaat qilingizlar aziz aka ukalar. Bu yerda mana shunday kachellarimiz bor, oxirlarimiz bor. Nimalarimiz tayyor bo'lyapti. Bu yerda esa materiallar mana shunday ishxona. Bu yerda uy tayyor bo'lyapti. Bu xudo xohlasa xuddi Gulistonga ketadi aziz aka ukalar. Bu shaurmaxona, bu davno tayyor bo'lgan. Zakazchik joyini aniqlamabdi, olib ketmayapti. Tak, bu yerda aziz aka ukalar chevarxonamiz tayyor bo'lgan. Bu yerda karavotimiz, karavotimizda taxtalari polni shelpovka bo'lgan, ustida 2 sloy lak bo'lgan, xuddi apalovkaday rekaga olingan, maqsad kelajakda qiyshayib qolmaslik uchun. Mana hozir yuklayapmiz, Chapayevga ketadi xudo xohlasa. Tak, mana shunday dizaynda bo'ldi. Bu oq eshvik sattor ketadi, u Chapayevga ketadi. Mana shunday dizaynda bo'ldi aziz aka ukalar. Tak, bu yerda sef bor. Bu yerda tapa qiladigan apparatchamiz bor. Buni hamma videosini o'zi ko'rgan. Mana bunday axlatni urasiz, ichi to'lgandan keyin tepadagini bosasiz, o'zi axlat chiqarib tashlaydi. Tak, nima deb qolamiz? Kimgaki temirdan nimaiki kerak bo'lsa, bemalol shu ekrandan nomerga murojaat qilingizlar. Dastavkaga keladigan bo'lsak, dastavka tamomiy Tojikiston kelishilgan holda dastavkamiz bor aziz aka ukalar. Biz nima ish qilamiz? Ba'zi birlar mana yangi kuzatayotgan bo'lishi mumkin, ba'zi birlar eski podpischiklarimiz bo'lishi mumkin. Biz temir usto. Temirdan ya'ni nima yasaymiz? Kachelimi, karavotmi, oxirimi, katta xonami, uzun fermami, darvozami, xullas qalin bizda ishimizni boshi bor, oxiri yo'q. Nima deb qolamiz? Kimgaki mana shunday dizaynda kachela kerak bo'lsa, mana bunday podvesnoy kachelamiz kerak bo'lsa, mana bu yerda aziz aka ukalar yangi namudda oxirlarimiz tayyor bo'lyapti. Ba'zi bir insonlar kommentariyaga yozadi, bu bochka deb. Aziz aka ukalar, bular bochka emas. Bular tunuka emas, bular jest. Buni bu listda ba'zi bir insonlar pechka qilishi mumkin, ba'zi bir insonlar darvoza qilishi mumkin. Stanokda egib, mana shuni egib, oxir qilib tayyorlaganmiz. Talabga javob beradi. Xohlasangiz suv solishingiz ham mumkin. Xashakmi, o'tinmi, pressmi, itagdali oxiri yo'q. Mana shunday dizaynlarda karavotlarimiz bor. Kimgaki biz va siz ko'rmagan dizaynlarda karavot kerak bo'lsa, siz to'g'ri manzilga tushdingiz. Nomer ekranda pastda turibdi. Shu nomerga murojaat qilasiz. Shu nomerda WhatsApp bor. Telefon qilasiz, telefonga javob bera olmasak, WhatsAppda pura ma'lumot qilasiz. Adres qayerda, sizga nima kerak temirdan? Tamom. Biz shu narsani yetkazib beramiz qo'ldan kelgancha. Mana shunday dizaynlarda karavotlarimiz bor aziz aka ukalar. Biz va siz ko'rmagan dizaynlarda ham karavot tayyorlab beramiz. Bularni eng qulay tarafi aziz aka ukalar, tagida tormozi bor. Tagida tormozi bor. Ayol kishilar ham xohlagan joyiga olib borib ustanovka qilib qo'yishi mumkin. Mana shunday aziz aka ukalar, mana bu yerga o'tdimi, pressdimi tashlaysiz. Bu yerda mol o'ziga keraklisini tortib oladi. Mana shunday dizaynlarda oxirlarimiz bor. Mana bu oxirlarimiz katta mollar uchun aziz aka ukalar. Mana bu yerda aziz aka ukalar kataklarimiz bor. Mana bunday dizaynlarda kataklarimiz bor. Mana katak ichiga kirasiz. Bu katak ikki xonadan iborat aziz aka ukalar. Ichi setka bilan qoplangan, xoroz, makyan, ikoni ikki xil qilib qo'yasiz. Mana bu yerda don beradigan joyi bor aziz aka ukalar. Mana shunday donni berasiz, tamom. Bu yerdan balandga chiqadi to'q, bu yerga kiradi, bu yerda tuxum qo'yadigan joyi bor. Bu tarafda eshigi bor, eshikni ochasiz, tuxumini olasiz. Mana bu yerda katagimiz bor aziz aka ukalar. Mana bu don beradigan joyi bu yer. Mana bu yerda eshigi bor. Mana shunday eshigi bor. Mana bu tarafida tuxum qo'yadigan joyi bor. Bu kataklarimizda eng qulay tarafi ko'chma katak, xohlagan joyingizga ko'chirib qo'yishingiz mumkin. Ganglab, putlab yoki bir taglari shiltaq bo'lib ketmaydi. Nima deb qolamiz aziz aka? Mana shu videoni kuzatishda davom eting. Sizga temirdan nimaiki kerak bo'lsa, siz to'g'ri manzilga tushdingiz. Videoni kuzatishda davom etamiz.